Assalomu alaykum yurtdoshlar, aziz vatandoshlar, bizni kuzatuvchilar. Men Aristokrat Home'ga keldim. Hozir 7-qavatda 58 kvadratli uyni bo'lib qo'yishgan ishni bir ko'rib ketamiz. Albatta videolarimizni kuzatib boringlar. Xo'p, zamonaviy tipdagi uylarni sotib olish uchun Toshkent shahri Yashnobod tumanida Tuzel ko'chasida joylashgan Aristokrat Home uylariga tashrif buyuring. Uylar soni juda ham kam qolgan, ishlar yaxshi ketmoqda. Albatta bizning videolarimiz ostida o'z fikringizni qoldiring. Juda ham chiroyli qurilayotgan zamonaviy tipdagi uylar. Aynan Aristokrat Home'dan topasiz. Mustahkamligi bo'yicha ham Toshkent shahrida eng taniqli quruvchilardan qolishmaydigan jihatlarga ega xonadonlarni sotib olasiz. Demak, videoni tomosha qilamiz. Mana do'stlar, biz 58 kvadratlik uyimizga kirib keldik. Mana ko'rganimizdek, proyektlarni chiroyli qilib qo'yishdi. To'g'ridan mana hojatxona, yuvinish xonasi, ya'ni sanzor komnata. Sanzor xonasi bitta shartlardan o'tgan. Xo'p. Bu yerda katta zal bo'lyapti kirgandan. Kirgandan katta zal, ya'ni bu esa kuxna. Mana bu kuxna bo'lsa, ya'ni studiyali variant bo'lyapti. Mana bu spalni, bu yerda ikkita xona yig'ilishgan. Ikkita xona yig'ilishgan, kuxnadan balkonga chiqsa bo'ladigan qilib joy qoldirishgan. Albatta bu yerda chiroyligini reshetka bo'ladi va akva plastik romlar o'rnatilgan bo'ladi. Uyimizni ko'rsatayim bo'ladi. Ko'pchilik 58 kvadrat kichkina bo'lib qoladi degan fikrda ham bo'lishdi. Mana ko'rib turganingizdek kattakon zal. Kirganda to'g'ri zalga kirib kelasiz. Bu yerda mana shu joyda shkaf o'rnatib qo'ysangiz, ya'ni kiyimlarni iladigan joy bo'lsa. Studiya variant qilishgan. Albatta mana shu proyekt yoqqan bo'lsa, kommentariyalar fikringizni qoldiring. Bu spalya. Bu spalyamiz, spalya kichkina emas, kattagina spalya bo'lgan. Shu 3-4.5 metr tashkil etadigan spalya bo'lgan ekan. Biz tashqaridan boshqa proyektlarni ham ko'rsatishga harakat qilamiz. Bu esa 58 lik ikki xona varianti, ikkita xona qilingan. Mana sanozel bu vanna bo'lsa, hojatxona bo'lsa, bu vanna ikkita yonma-yon bo'lgan. Bu yerda kuxna, mana bu zal bo'lyapti. Spalya mana bu yonimizda spalya, bu zal. Spalya ham kichkina emas. Просто mana прихожка sal ichkariga tortib, eshik tomon tortishgan, bu yerda chiqarishgan. Katta zal. Bu ham yaxshi proyekt qilingan. Albatta derazadan tushgan yorug'lik, derazadan tushgan yorug'lik. Spaniyaga kirish uchun kichkinagina fortishka oyna qoldirgan, Spaniyadan qoldirishgan ekan. Mana ko'rib tursa yorug'lik tushib turibdi shunda. Spaniyaga ham. Bu spaniya kichiroq bo'lib qolgan. Lekin bo'ladi. Har holda mana vanna, ya'ni toilet xonamiz oddiyna qilibdi, raddiyli xona bo'lyapti. Prixojka ham kichkina emas. Bu ham yaxshigina variant, yaxshi planirovka deb o'ylayman. Endi mana bu 58 ni ko'rsatishimdan maqsadim aynan 58 lik kvadratdan men ham birinchi etajdan olganman, mana podvaldan. Mani proyektim bo'yicha bitta katta zal va kuxna bo'ladi. Kuxnani bilan zalni o'rtasida devor qilmayman va ularni orasida steklarni oynay bo'ladi, steklarni eshiklari bo'ladi. Ular har tomonlama surilib, yonga surilib ochilishi mumkin yoki hammasi bir joyda chekkaga taklab qo'yish imkoniyatiga ega bo'lgan shunaqangi romlar bor. Buni Akvani innovatsion showroomida ko'rdim. Aynan shunaqa deraza nimalar, vitrinni nimalarni qo'yamiz. Albatta bu ham juda ham yaxshi proyekt bo'ladi deb o'ylayman. Bu ishlarimiz, bu sistemamiz Albergenal Turkiya firmasining ishlab chiqaruvchisining jam balkon degan sistemasi. Jam balkon nima degani? Turkchada tarjima qilsa, jam bu oyna yoki shisha, balkon bu balkon. Yoki Rusiyada stiklanli balkon. Hop. Hammasini bir joydan boshlaymiz. Taqlab olish imkoni bor. Shunisi oddiy oynadan ko'ra afzalligi. Tumanni oynanib bo'ladi. Tumanni oynanib bizni oynaga ko'rsatib. Yana hozir bunga bitta tane kirgan bo'lsa bo'ldi. Bitta anaqa g'oyada endi. Misol hozir mana kuxna bilan zalni yana studiyali variant qilishyapti-yu. Shunga qo'ysa bo'ladimi o'rtadagi oraliqqa? Albatta qo'ysa bo'ladi. Bu jam balkon flat sistemasi. Flat degani bu parodimiz juda past. Qoqilib ketmaydi chunki u plani ko'tariladi. Qirg'asi yo'q. Jam balkon eski sistemasi chiqib turardi. Biz uni yangi modelini olib keldik.
Bular oynagini rangini boshqa rangda qilsa bo'ladi bemalol. Qora rang. Masalan, kuxnaga qildingiz. Oilangizni o'tiribsiz-da bemalol. Mehmon kelib qolganda kuxnaga yoqib qo'yish kerak. O'zining uchun tumanni yaxshi. Ko'p uzoq tumanni. Oynani o'zimizda deep tech degan funksiyamiz bor. Zakaz ifrola bor. Bu nima deganda? Barcha rasm suratni oynaga printib beramiz. Xohlagan rangingiz, xohlagan rasmingiz, suratingiz hammasini oynaga tushirib bera olasiz. Faqat endi bizga shu suratni hammasini sifatli darajada olib kelsangiz, rasmlarga qarab to'g'rida cho'zilib qolmaydi va ideal pozitsiyaga qo'yib ko'rsatganingizda xuddi shu rasm oynaga tushirsa bo'ladi. Bizni sababi man tepada zal qilaman degan uchun mana podvali bor. Podvalda esa ikkita spalni va bitta studiyani ya'ni muzokara olib boradigan xona qilamiz degan maqsadim bor. Albatta proyektlarni ko'rib o'zimizga kerakli xulosalarni olib olamiz. Endi buni yonida 92 kvadratlik uyimiz bor. Bu yerni ham oldin ko'rsatgan edim. Buni ko'rsatamiz. Mana kirganimiz yonimizda sanozil, ya'ni yuvinish xonasi. Vanna komnata bo'lsa bu adashmasa kuxna qilinadi. Ili spalni qilsa ham bo'ladi, juda ham chiroyli qilingan. Mana bu o'ng qo'limiz, chap qo'limizda esa kirganimiz chap qo'lda bu zal hisoblasak, mana yonimizda yana bitta xona. 92'de iki ta tomonlama balkon var. Xohlasangiz bu spalni qiling, xohlasangiz bu spalni qiling. Menimcha bu tarafta spalni qilib, chunki tashqari emas, hovli ko'rinadi. Hovlini ko'rsangiz bo'ladi. Bu yoqdan bu tomondagi balkonda kuxna qilgan yaxshi, sababi kuxnada kunduzi ko'proq odam bo'ladi. Kechqurun dam olishda yana yo'ldan o'tganlar, avtomashina yoki trassa yonida bo'lgani uchun sovuq bo'lishi mumkin. Bu xona ham kattagina xona bo'lyapti, zal qilsa ham bo'ladi, spalni qilsa ham bo'ladi. Do'stlar, shunda ikkita spalni, mana ikkita yonma-yon spalni deb hisoblaylik. Bu yerda ham alohida sanuzeli bor, ikkita sanuzeli bor. Mana katta zal. Ya'ni zaldan kuxnaning o'rtasi xohlasa eshik qo'yib yuborsa ham bo'ladi. Mana shu joyda kuxna qilganimizda bitta eshik qo'yib yuborib, yana zalga kirish imkoniyatlari bo'ladi. Juda ham chiroyli proyekt bo'lgan deb o'ylayman. Mana shu proyekt menga yoqdi. Albatta, videoda like bosib, kommentarda fikringizni qoldiring. Demak, biz pastga tushib boramiz. Pastda ham bir nechta variantlarimiz bor. Uni ham ko'rsatamiz. Xo'p. Bu ham mana 92-likda yana bitta proyekti. Buni ham ko'rsatib o'taman. Bunda mana sanuzeli sal boshqacha yondashilgan, mana to'g'rida xona turibdi, ko'rib turgan bo'lsangiz, qorong'i faqat. Mana bu yerda uje santexniklarni ham o'tkazib qo'yishgan, to'pi bollar ham qilingan, mana yana bitta yuvinish xonasi. Ko'rib turganingizdek do'stlar, adashmasam bu endi kuxna, ya'ni oshxonamiz. Bu yerda mana to'pi bollar o'tkazilgan, santexnik ishlar qilingan, issiq suv, sovuq suv uje olib kirib qo'yilgan. Сразу главный блок появился болды, достар. Полностью тупо пол был, гамма. Батарея лаги хам уже, нымалан, чихарап, тупо пол, сан грамм, отпись пучка. Буям, йома вариант имас. Мана биода спали кса болады. Хона лахам, бюдям, чувал, как проекта клинген. Албатта, харвар проекты, уже яхшива йоман тарафлары бар. Кимдер яхш тарафлы гапырсы, кимдер йоман тарафлы гапырады. Скриз біз үшін бұхом. Mana 92-likda kirganda mana tushuntiraman, boshidan tushuntiraman. Mana kirganda katta prixoshka bo'lyapti, mana shuni oyoq ostini ko'rsatsangiz, prixoshka. To'g'rida bitta hojatxona deb hisoblaylik, hojatxona. Mana bu yerda o'ng qo'limizda birinchi yuvinish xonasi, undan keyin kuxna, mana oshxonamiz, mana kattagina zal. Zal yonidagi bu hojatxona, mana spalni, spalni, ya'ni 3 ta spalni, ikkita spalni, bitta zal, bitta kuxna bo'lyapti. Juda ham chiroyli proyekt qilingan. Albatta videoda o'zingiz ko'rib qoldiring. Endi 92-likning yana bitta varianti bu do'stlar. Mana uzun prixoshka bo'lyapti, e'tibor beringlar. Prixoshka juda ham uzun. Uzun prixoshka bo'lyapti. O'ng qo'ldan boshlaganimiz birinchi kirganimizda bu bitta yuvinish xonasi. Mana vanna komnata bo'lsa, yonida oshxona. Mana oshxona balkoni bilan qo'shimcha. Balkoni bilan, xo'p. Buni yonida katta zal. Zal qilingan mana do'stlar. E'tibor beringlar. Mana bu yerda bolalar xonasi deb hisoblasak, bolalar xonasi. Mana ko'ringlar, bolalar xonasi. Va mana bu spalni, bu ota-onalar uchun spalni. Sababi bu yerda alohida sanuzeli bor, ya'ni spalning ichida sanuzel qilingan. Yuvinish xonasi qilinyapti. Mana bu proyekt ham juda ham zo'r proyekt. Mana yuqoridan ko'rishingiz mumkin, o'sha mana bu yerda parkovka uchun joy qilinyapti. Mana tashqari fasadlari uje bitib qolgan. Bo'ladi. Mana bu hovli maydoni. Mana yonida ham yana bitta obyekt qurilyapti. Xudo xolasa juda ham chiroyli hovlisi keng bo'lgan novostroykada turibmiz. Eng zamonaviy uylar.
Albatta dostlar, biz qo'limizdan kelgancha yangilik bo'lsa yetkazib boramiz. Xudo xohlasa 3-4 kundan keyin sakratganda kelib, yaxshi bir video tarzida harakat qilamiz. Hammaga rahmat, sog'lik salomat bo'ling. Bizdan uzoqlashmang, ekranda ko'rishib, xayr bo'lsin.